hurmatli fuqarolar endi sizda mahalliy byudjet mablag'laridan foydalangan holda muammolarni hal etish imkoniyati mavjud buning uchun siz open budget nuqta uz saytidan ro'yxatdan o'tasiz birinchi bosqich birinchi fevraldan yigirma birinchi fevralga qadar davom etib ushbu vaqt oralig'ida siz tashabbusli loyihangizni taqdim etishingiz mumkin ikkinchi bosqich yigirma ikkinchi fevraldan birinchi martgacha davom etadi bu bosqichda tashabbusli loyihalar mutaxassislar tomonidan o'rganiladi so'nggi uchinchi bosqichda esa ovoz berish jarayoni boshlanadi va siz o'z tashabbusingizni targ'ib qilishingiz kerak bo'ladi hududlar kesimida eng ko'p ovoz to'plagan tashabbusga byudjetdan bir milliardgacha pul mablag'lari ajratiladi har bir fuqaro mazmunan yagona ijtimoiy muammoni aks ettirgan quyidagi yo'nalishlarda tashabbusli loyiha taklif qilishi mumkin hududiy ichki yo'llar umumta'lim maktablarini ta'mirlash va jihozlash maktabgacha ta'lim muassasalarini ta'mirlash va jihozlash sog'liqni saqlash muassasalarini ta'mirlash va jihozlash boshqa ijtimoiy soha muassasalarini ta'mirlash va jihozlash ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash ko'cha chiroqlarni o'rnatish tadbirlari hududlarni tartibga keltirish ya'ni obodonlashtirish va ko'kalamzolashtirish va boshqa tadbirlar jamoatchilik uchun foydali bo'lgan tashabbusli loyihalarni taqdim eting